geometriyada misollar ishlashda davom etamiz trapetsiya 21 savol teng yonli trapetsiyaning yon tomoni 7 ga teng mana bu yon tomonlar 7 ga teng ekan va diagonal o'tkazilgan o'sha diagonal uzunligi 8 ga teng deb aytilgan diagonalimiz uzunligi 8 ga teng bo'ldi va o'rta chizig'i 4 ga teng xo'sh o'sh tengyonli trapetsiyada bitta hossa bor edi agarda bir <laughs> biruchida mana bunaqa balandlika tushiradigan bo'lsak mana bu yerda hosil bo'lgan kesmalar <laughs> mana bunisi kattasi o'rta <laughs> chiziqqa teng bo'ladi ya'ni a qo'shilgan b taqsim ikkiga va kichigi esa a ayrilgan b taqsim ikkiga teng bo'ladi va kichik katta asosini a kichik asosini b deb olgan taqdirimizda ana endi bizga mana bu uzunligi berilgan to'rtgaligi va bu uzunlik hozircha ma'lum emas mana bu uzunlik nimaga teng to'rtga teng bu ma'lum bilmaymiz keling ikkinchi diagi ham tushirib olaylik ikkinchi diг emas kechirsiz ikkinchi balandlikni ham va mana bu yerda qanaqa kesmalar hosil bo'ldi mana shu yerda hosil bo'lgan kesmacha uzunligini x deb belgilaylik bu nima bo'ladi bu ham kga bo'ladi va mana bu yerda demak nima hosil bo'ladi ikki minus ikki x bo'ladi ikki minus aniqrog'i to'rt minus demak to'rt minus ikki x hosil bo'ladi ya'ni asos mana bu to'rt yo'q to'rt minus ga teng bo'ladi kechirasiz bu to'rt minus ga teng bo'ladi sababi mana bu masofa ga teng edi bu to'rt minus ga teng bo'ladi mana bu kesmacha ana endi bu masofa to'rtga teng edi mana bu masofa to'rtga teng edi va mana bu nechiga teng sakkizga teng pifagor teoremasida mana bu hashni topib olishimiz mumkin h barobar nima bo'ladi 8 ning kvadrati ayirilgan ning kvadrati ildiz ostida ayiradigan bo'lsak 8 dan 4 ni ayiramiz 4 qo'shadigan bo'lsak 12. 4 ko'paytirilgan 12, ya'ni 48. bu degani to'rt ildizda uch bo'ladi to'rt ilduzda uchga teng ekan shunchaki hisob kitob qilib mana buni bana, balandligini to'rt ildizda uchni topib oldim ana endi pifagor teoremasini yana mana bu ixkni qiymatini topib olishim mumkin nima bo'ladi mana bu yerdan topib qo'yaman e, x kvadrat barobar yettining kvadrati ayrilgan to'rt ildizda uchning kvadrati bo'ladi shunda qirq to'qqiz ayrilgan qirq sakkiz bo'lar ekan bu birga teng bundan x ham birga tengligi kelib chiqadi ks birga teng bo'ladigan bo'lsa biz o'zi mana shu kesma uzunligini topishimiz kerak edi aniqrog'i kichik asosni ya'ni mana bu bni bu kichik asos mana bu masofaga teng to'rt minus ixga to'rtdan birni ayiramiz uch bo'ladi demak uch degan javob a javobda turibdi yigirma birinchi misolda davom etamiz yigirma ikkinchi savol abcd trapetsiyaning kichik asosi oltiga teng abcd trapetsiyaning kichik asosi oltiga teng demak a b c d trapetsiya kichik asos mana oltiga teng de'lyapti agar a b y uchburchakning a b y uchburchaknig demak b y c d ga parallel demak mana bu yerdan demak ad nuqta a d, d tomonidan y e, nuqta olingan y e, nuqta olingan va bu b y kesma demak s d kesmaga parallel bo'lyapti ya'ni mana bu yerda parallelogram hosil bo'lyapti agar a b y uchburchakning a b y uchburchakning perimetri o'ttiz oltiga teng bo'lsa trapetsiyaning perimetrini toping qanday qilib ishlaymiz xo'sh keling mana bu tomonni yon tomonni s deb belgilaymiz shunda mana bu kesma nima bo'ladi bu ham s bo'ladi a mana bu kesmachi bu kesma s bo'ladi mana bu kesma nima bo'ladi bu olti bo'ladi bu kesma nima bo'ladi bu kesmani a ha mayli a ani keling m kesma deb olamiz bizga nima berilgan mana shu kichik nima berilgan uchburchakning perimetri ya'ni ikki s qo'shilgan m ning qiymati berilgan bu o'ttiz oltiga teng biz nimani topishimiz kerak trapetsiyaning perimetrini topishimiz kerak trapetsiya perimetri bu ikkita yon tomon ya'ni ikkisi qo'shilgan demak mana bu olti qo'shilgan va mana bu katta asos ya'ni m qo'shilgan olti bo'lyapti mana bu ikkisi qo'shilgan m mni o'rniga nimani yozib yuboramiz o'ttiz oltini yozib yuboradigan bo'lsak o'ttiz olti qo'shilgan olti olti ya'ni o'n ikki bo'ladi o'ttiz oltiga -ge o'n ikkini qo'shadigan bo'lsak qirq sakkiz kelib chiqadi b javob bo'lyapti davom etamiz yigirma ikkinchi savol edi yigirma uchinchi savolni ko'ramiz teng yonli trapetsiya asoslari to'rt va oltiga teng to'rt va oltiga teng yon tomoni beshga teng yon tomoni beshga teng bo'ladi trapetsiya diagonallari uzunliklarining diagonal uzunlikari yig'indisini demak d bir qo'shilgan d ikkining qiymatini topishimiz kerak bo'lyapi demak bitta diagonalni topib qo'yamiz shuni ikkiga ko'paytirib qo'yish kifoya sababi bu teng tengonli trapetsiyada diagonallar o'zaro teng bo'ladi balandlik tushirib yuboraman mana bu yerdan balandlik tushiradigan bo'lsak biz bilamiz mana bu yerda hosil bo'lgan kesma nimaga teng bo'ladi e, anaqa ayirmasiga teng bo'ladi asoslar ayirmas e, yig'indisining yarmiga teng bo'ladi oltiga to'rtni qo'shaman o'n o'ni ikiga bo'laman besh man, mana bu yerda hosil bo'lgan kesma uzunligi beshga teng bo'ldi ana endi mana bu balandlikni topsam kifoya balandlikni qanday qilib topaman topish muammo emas mana bu yerda hosil bo'lgan kesma ularning ayirmasining yarmiga teng bo'ladi ya'ni oltidan to'rtni ayiradigan bo'lsak nechi ikki ikkini ikkiga bo'lamiz bir demak mana rostdan ham birga beshni qo'shadigan bo'lsak mana bu asosni oltini beradi kesmalarni topib oldim demak besh va bir ekan ana endi mana bu hashni ham topish muammo emas hash nima bo'ladi beshning kvadratidan birni kvadratini ilizda chiqarishim kerak 25 dan 1 ni ayiraman 24 buni to'rtgo'ra 6 deb yozib olishim mumkin mayli ildizda 24 to'rt bo'lib turaverishi hozircha id 24 h ning qiymati kelib chiqdi ana mana bu diagonalni topish muammo emas pifagor teoremasidi mana bu uchburchakka qarab aytayapman teng bo'ladi h ning kvadrati qo'shilgan 5 ning kvadrati ildiz ostida ashning kvadrati bu yigirma to'rt 5 ning kvadrati bu 25 bo'ladi 24 ga 25 ni qo'shamiz 49, ildizda esa 7 chiqadi Bizdan diagonallarning yig'indisi so'ralgan bitta diagonal 7 bo'ladi, bo'lsa ikkitasi 14 bo'ladi s javob xo'sh aytib o'tib ketaman mana bu yerda biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu yerda hosil bo'lgan kesm doimo a qo'shilgan b taqsim ga, a mana bu ikkinchisi esa a ayrilgan b taqsim ikki bo'ladi bu a bu yerda nima katta asos deb oldim demak bu doimo o'rinli bo'ladi teng yonli trapetsiyada aniqrog' buni bilib qo'yishingiz kerak davom davom etamiz yigirma to'rtinchi savol to'g'ri burchakli to'g'ri burchakli trapetsiya berilgan ekan diagnali demak to'g'ri burchakli trapetsiyan chizib olay birinchi demak to'g'ri burchakli trapetsiyani chizib olishim kerak mana bir burchagi to'g'ri burchak bo'ladi aniqrog'i ikki burchagi to'g'ri burchakdan iborat bo'ladi to'g'ri burchakli trapetsiyaning mana kattagina to'g'ri burchakli uchburchak trapetsiya bo'ldi to'g'ri burchakli trapetsiyani diagonali uni tomoni ga teng bo'lgan teng tomonli uchburchakka ajratadi demak mana bunaqa qiladigan bo'lsak teng tomonli uchburchak degani shu sababdan bunaqasiga o'tkaziladi teng teng tomonli uchburchakka va to'g'ri burchakli uchburchakka bo'ladi mana to'g'ri burchakli uchburchak demak muntazam deyilgan oltmish gradus bu ham oltmish gradus bu ham oltmish gradus bo'ladi va tomoni yigirmaga teng ya'ni mana bu kesma mana bu yigirmaga teng bu yigirmaga teng va mana bu burchak o'ttiz gradus bo'ladi sababi mana bu burchăk burchak to'g'ri burchakli edi to'qson ndan oltmishni ayiradigan bo'lsak o'ttiz kelib chiqadi demak mana bu burchagimiz esa oltmish gradus bo'ladi ana e endi yani e, mana bu yigirma bo'lganligida mana shu kesma uzunligi yigirma chunki muntazam uchburchak bo'lyapti mana bu yigirma bo'ladigan bo'lsa xo'sh o'ttizni yarmi nima bo'ladi yigirmaning yarmi o'n besh bo'ladi sababi o'ttiz gradus qarshadai katet mana bu katet yarmi ya'ni yigirmaning yarmi o'n bo'ladi oltmish gradus qarsagi katet uning demak o'ttiz gradus qarsagi katta ilizda uch marta demak bu o'n ilzizda uch bo'larekan demak hamma ma'lumot bor endi misol shartida nima so'rayotganini o'qiymiz trapetsiyaning o'rta chizig'ini toping demak mana ikkita asos bor trapetsiya o'rta chizig'i nimaga teng demak mn deb belgilashadi odatda demak o'rta chizig'i o'n qo'shilgan yigirma taqsim ikki asoslar yig'indisining yarmiga teng bo'ladi o'ttizni ikkiga bo'lamiz o'n besh kelib chiqadi s javob bo'lyapti yigirma to'rtinchi savol davom etamiz yigirma beshinchi savolni ko'ramiz yigirma beshinchi savolda aytilyaptitrapetsiyaning diagonali demak trapetsiya chizib olay mana trapetsiya demak xo'sh trapetsiyaning nima a b s d as diagonal yon tomoniga perpendikular demak mana bu perpendikulyar ravishda o'tar ekan as diagonalimiz hamda d burchakning br DAB burchakning b da yotadi ha demak bu mana bu ham besktritsa bo'lar ekan ya'ni mana bu alfa bo'lsa bu alfa va yon tomonga perpendikulyar bo'lar ekan bu diagonal agar asi sakkiz bo'lsa as sakkiz ya'ni mana bu diagonal sakkizga teng bo'lsa va burchak d ab d a b d a b oltmish gradus bo'lsa demak bu nima bo'ladi bu o'ttiz gradus bo'ladi bu ham o'ttiz gradus bo'ladi ana endi mana bu burchak nima bo'ladi oltmish gradus bo'ladi trapetsiyaning o'rta chizig'ini toping biz demak trapetsiya o'rta chizig'ini topishimiz uchun nima top. qilishimiz kerak asoslarni topib olishimiz kerak mana bu sakkiz kesma berilgan bo'lsa nima bo'ladi oltmish gradus qarshidagi katet bo'lyapti demak o'ttiz gradus qarhisidagi katet nima bo'ladi uning undan ildizda uch marta kichik bo'ladi ya'ni sakkiz taqsim ildizda uch bo'ladi mana bu demak o'ttiz gradus mana bu bo'lyapti o'ttiz gradus mana oltmish gradus o'ttiz gradus qarshidagi katet katet oltmish gradusda qarshidagi katet ildizda uch marta kichik bo'ladi yoki oltmish gradus qarshidagi katet o'ttiz gradus qarshidagi qarshsidag kalt iliz uch marta kata bo'ladi demak mana bu sakkiz bo'ladigan bo'ls sakkizn iliz uchga bo'lsak mana bu kaltit keladi ana endi o'ttiz gradus qarshidagi katet gipotenuzadan nima bo'ladi ikki marta kichik bo'ladi bunda mana shu gipotenuza ad asos bo'lib nima bo'ladi o'n olti ildizda uchligi kelib chiqadi bu o'n olti ildizda uchga teng ekan ana endi qaraymiz Uh, mana bu alfa bo'lganligidan bu o'ttiz gradus bu o'ttiz gradusligidan mana bu burchakka nima kelib chiqadi bu ham alfa ya'ni o'ttiz gradusli kelib chiqadi bu o'ttiz gradus bu ham o'ttiz gradusga teng bo'lyapti demak mana bu burchak bu qanaqa bo'lyapti teng yonli shakl hosil bo'lyapti bu tomonni a deb belgilashimiz mumkin bu tomonni ham a deb belgilashimiz mumkin va mana burchak o'ttizga o'ttizni qo'shamiz oltmish bir yuz yigirma gradus bo'lar ekan mana shu burchagimiz ana endi mana bu uchburchakka qaraymiz mana shu a b c uchburchakka qaraydigan bo'lsak a b s uchburchakda pi o'sha kosinuslar teoremasini qo'llaymiz kosinuslar teoremasiga ko'ra sakkizning kvadrati teng bo'ladi a ning kvadrati qo'shilgan ning kvadrati ayirilgan ikki ko'paytirlgan a ko'paytilgan a ko'paytirlgan kosinus bir yuz yigirma gradus bo'ladi kosinus bir yuz yigirmada nechchiga teng edi kosinus bir yuz yigirmani bir yuz sakson ayrilgan oltmish deb o olishimiz mumkin bu minus kosinus oltmishga teng bo'ladi kosinus oltmish gradusda minus demak kosinus da bir taqsim ikkiga teng edi demak bu minus bir taqsim ikkiga teng ekan bir kosinus bir yuz yigirma minus bir taqsim ikkiga teng ekan demak 64 to'rt barobar a kvadratga a kvadratni qo'shamiz 2 a kvadrat ayiramiz mana bu minus bir taqsim ikki bo'ladigan plyus bo'lib ketar ekan a kvadrat bo'ladi ya'ni mana bu minus ikki bilan mana bu qisqarib ketib o'rta plus bo'lib ketdi sababi bu minus bir taqsim ikkiga teng edi ana endi 3 a kvadrat barobar 3 a kvadrat barobar 64 ekan ildiz chiqarib yuboradigan bo'lsak a nima chiqadi a barobar 8 taqsim ildizda uchligi kelib chiqadi demak a ham 8 taqsim ildizda ga teng ekan mana bu 8 taqsim ildizda 3 bo'lib qoldi bu ikkalasi teng bo'lib qoldi a ham bor b ham bor ya'ni a b bu yerda 16 taqsim ildizda 3, a nima bo'lyapti 8 taqsim ildizda 3. ana endi o'rta chiziq topish uchun nima qilishimiz kerak ikkalasini qo'shib 2 ga bo'lib qo'yishimiz kerak demak 16 taqsim ildizda 3 qo'shilgan sakkiz taqsim ildizda uch bo'lingan ikki birinchi qo'shib oladigan bo'lsak yigirma to'rt taqsim nima bo'larekan ikki ildizda uch bo'ladi shunchaki kasrlar ustida amallar bo'lyapti qisqartirib yboradigan bo'lsak o'n iki taqsim ildizda uch qutqaradigan bo'lsak o'n ikki ildizda uch taqsim uch ya'ni to'rt ildizda uch bo'ladi mana o'rta hizig'ini topib oldik o'rta tizig'i to'rt ildizda uchga teng ekan d javob bo'lyapti yigirma beshinchi savolda davom etamiz yigirma oltinchi savolni ko'ramiz yigirma oltinchi savolda o'tmas burchagi bir yuz yigirma gradusga mana bir yuz yigirma gradusga asoslarning uzunliklari ikki va oltiga demak olti va ikki mana teng bo'lgan teng yonli trapetsiyaning perimetrini toping teng yonli rapetsiya ekan mana bu burchak bir yuz yigirma gradus bo'ladigan bo'lsa bu burchak nima bo'ladi oltmish gradus bo'ladi keling balandliklarni tushirib yuboramiz mana mana bu yerdan balandlik tushirdik va mana bu yerdan ham balandlik tushirib yuboramiz nimaga erishamiz bu bilan mana bu yerda hosil bo'lgan kesma nima bo'ladi ikkiga teng bo'ladi va mana bu yerda teng kesmalar ajralib qoladi sababi teng yonli trapetsiya oltidan ikkini ayramiz to'rt to'rtni ikkiga bo'lamiz ikki demak ikki ikki kesmalarga ajralib qoldi mana bu kesma uzunligi o'ttiz gradus o'ttiz gradus qarsaka gipotenuzaning yarmiga teng agarda bu katet 2 bo'ladigan bo'lsa gipotenuza 4 ga teng bo'ladi yon tomon teng yonli bo'lganligdan bu ham 4 ga teng bo'ladi 2 4 6 4 yig'indisi qo'shadigan bo'lsak 10 12 16 bo'lar ekan b javob bo'lyapti 26 oltinchi savol davom etamiz 27 yettinchi savol 27 yettinchi savolda abc trapetsiyada a d parallel b s demak a d d sga parallel b ga parallel deyapti demak bs asos bo'ladi bittasi bir b asos demak a b C, d mana b C, a d bo'lyapti burchak a 90 gradus demak burchak a to'qson graus to'g'ri burchakli trapetsiya bo'lyapti ekan o'chirib tashlayman buni kerakemas bizga xo'sh bu ham kerakemas bu ham kerak emas bu ham kerak emas bu ham kerak emas ana burchakli trapetsiya chizib olaman burchak a 90 gradusga teng bo'lishi kerak burchak a 90 gradusga teng bo'lishi kerak mana a b C, d bo'lyapti ana endi burchaksa bir gradus mana 135 ekan mana bu nima bo'ladi shunda 45 gradus bo'ladi sababi ikkalasini qo'shsak 180 gradus chiqishi kerak doimo AB 2 ga teng demak balandlika tushirib uboradigan bo'lsak qarang e'tibor beramiz balandlik tushiradigan bo'lsak bu ham 2 ga teng bo'ladi va mana burchak ham 45 besh gradusga teng bo'ladi mana bu yerda teng yonli to'g'ri burchakli uchburchak hosib bo'ladi ya'ni mana bu ham 2 ga teng bo'ladi teng yonli to'g'ri burchakli uchburhlada bu demak 2 ikki 2 ga teng bo'ladi xo'sh agar agar diagonali yon tomoniga perpendikular bo'lsa uning o'rta chizig'ini toping demak diagonal perpendikular ekan mana bunaqa bo'lyapti perpendukular bo'ladigan bo'lsa nima bo'lyapti mana burchak ham qirq besh gradusga teng bo'ladi sababi mana bu o'zi burchak qirq besh gradus bo'lib turibdi perpendikular ravishda tushadigan bo'lsa demak mana bu yerda to'qson gradus bo'ladigan bo'lsa mana bu ham demak qirq besh gradus bo'ladi va mana bu ikkiligidan bu ham ikki ildizda ikkiligi kelib chiqadi mana bu ikki ildizda ikkiligi kelib chiqdi ikki ildizda ikki ana endi nima so'ralgan yon tomoniga uning o'rta chizig'ini toping o'rta chizig'ini topamiz demak mana bu ikki yilzda ikkiga teng bo'ladi sababi mana bu kesma bilan mana shu kesma bilan bu kesma teng bo'ladi sababi mana bu o'zi nima uchun ikki ilz ikkiga teng bo'lganligini bildingizmi mana bu yerda qirq besh gradus bu ham qirq besh gradus teng yonli to'g'ri burchakli uchburh teng yonli bo'ladi Ha, bu ikki ilizda ga teng bo'lmaydi yo'q ga teng bo'lar ekan mana bu ikki bu ikki bo'lgandan keyin bu ga teng bo'ladi Bu ham ga teng bo'lgandan keyin mana bu ikki ilizda ga emas bu ham ga teng bo'lar ekan ana endi o'rta hiziqni topish muammo emas qo'shib ga bo'lamiz 4 ni to'rtni ga qo'shib ga bo'lamiz shunda oltini ga bo'lamiz 3 kelib chiqadi o'rta chizig'i ga teng bo'lyapti 27 yettinchi savolda davom etamiz 27 bo'ladigan bo'lsa undan keyingi misolimiz 28 sakkizinchi misol trapetsiyaning yon tomonlari 3 va 4, asoslari 10 va 5 ga demak har xil demak hech qanaqa teng yonli emas to'g'ri burchakli ham emas turli tomonli deyishimiz ham mumkin demak yon tomonlari uch mana bu to'rt va besh va o'nga teng ekan besh va o'nga teng bo'lyapti yon tomonlarini davom ettirishdan hosil bo'lgan uchburchakni uchburchak burchakni qiymatini toping yon tomonlarini davom ettirishdan demak mana yon tomonlar bo'lyapti buni davom ettirib yuboradigan bo'lsak mana davom ettirib yuboramiz mana bu yerda kesishyapti ular mana shu yerda kesishadi mana shu yerda hosil bo'lgan burchakni qiymatini toping hozir uncha ko'rinmay qoldi keling bu yoqqa biroz tushiraman pastga demak mana pastga tushirdik mana shu yerda hosil bo'lgan burchakni qiymatini topishimiz kerak mana bu beshga tengligi bor ana endi qaraymiz xo'sh keling mana buni x deb belgilaymiz va mana buni qanaqadir m deb belgilaylik x va y deb qolamiz mana x va y ana endi davomni o'qiymiz nima deyilgan ana endi mana shu uchburchakka qarayl mana shu uchburchak va katta uchburchak nima o'xshash uchburchaklar to'g'rimi sababi bular asos bunga parallel ya'ni mana bu burchak bu burchakka teng bu burchak bu burchakka teng tabiiyki uchinchi burchagi ular uchun umumiy demak barcha uchburchak barcha burchaklari teng bo'ldimi uchburchakda bu uchburchaklar albatta o'xshash uchburchaklar bo'ladi ana shu katta kichkina uchburchakdan boshlaymiz besh taqsim demak bu qarshisida nechi turibdi besh turibdi bunda esa o'n turibdi teng bo'larekan nimaga bittalik qarshisida y turibdi bu katta uchburchakda bittalik qarshisida y qo'shilgan uch turibdi tenglashtiramiz ikkitalik qarshisida kichkina uchburchakda x turibdi kattalik demak katta uchburchakda ikkita qarshisida x qo'shilgan to'rt bo'ldi ana shunday chalg'ib ketmasligi uchun ikkita chiziq bitta chiziq qilib qo'yishingiz mumkin o'zingiz uchun ana endi mana bu bir taqsim ikkiga teng bo'ladi mana shu bir taqsim ikkiga teng demak bir taqsim ikkiga teng bo'lar ekan birinchisida y taqsim igrik plyus uch deb igrikni topishimiz mumkin ikkinchisida ham xuddi shunday bir taqsim ikki teng x taqsim ik plyus deb k plyus to'rt deb iksni topib qo'yishimiz mumkin keling topamiz 2y barobar mana bu 2y bo'lar ekan 2y barobar ygr qo'shilgan uch bo'ladi agar ko'paytirib boradigan bo'lsak bundan ygrk barobar uchning qiymati kelib chiqadi x ni ham xuddi shunday topib olamiz 2 k qo'shilib ikki x barobar bo'larekan ik qo'shilgan to'rt bundan ham ik barobar to'rtligini topsak bo'ladi k barobar to'rt ekan demak buning qiymatlarini topib oldik mana bu demak to'rt mana bu uchga shekilli hozir mana bu uchga bu to'rtga teng bo'lyapti ana endi uch to'rt besh bo'ldimi bu qanaqa sonlar bu uch to'rt besh bu pifagor sonlari demak mana bu burchagimiz mana shu burchak nima bo'ladi to'g'ri burchakli uchburchak bo'ladi demak ana shu burchakni topishtoolgan edi demak to'qson gradus a javob bo'lyapti davom etamiz yigirma to'qqizinchi savol tengyo'li trapetsiyaning bir asosi ikkinchisidan ikki marta katta demak bu a bo'ladigan bo'lsa bu ikki a bo'lar ekan keling mayli o'xshatibroq chizishga harakat qilamiz demak mana shundayroq ko'rinishda bo'lyapti yo'q bundayroq yo'q ikki marta katta bo'lishi kerak ha o'xshamayapti farqi yo'q mayli o'xshamasa ham chizmada ham averamiz demak a bo'ladigan bo'lsa bu ikkiaga teng bo'lar ekan Ə, katta asosining o'rtasi o'tmas burchagi uchidan demak katta asosining o'rtasi demak mana shu bo'lyapti teng o'rtasi o'tmas burchaki uchidan kichik asos uzunligiga teng masofada yotadi kichik asos uzunligida teng masofada yotadi demak qarang katta asosining o'rtasi mana shu nuqta o'tmas burchak uchidan demak mana o'tmas burchak uchidan kichik asosiga teng masofada yozatadi demak mana shu masofani tutashtiradigan bo'lsa kichik asos ya'ni a bo'lar ekan buni ham shunday tutashtirib yuboradigan bo'lsak bu ham a ga teng bo'ladi ana endi bu yerda qanaqa uchburchak hosil bo'ldi muntazam uchburchak hosil bo'ldi bundan oltmish gradus bu ham oltmish gradus demak mana bu burchak ham oltmish graduslaga kelib chiqadi ana endi qaraymiz trapetsiy burchaklarini toping deb so'ralgan xo'sh mana bu burchagimiz E, aniqrog'i mana bu kesma mana bu kesma nima bo'lyapti bu kesma bu kesma mana bu kesma bu kesmaga parallel asoslarga parallel bunda mana bu burchak oltmish gradusligidan bu burchak ham nimaga kelib chiqadi oltmish gradusligga kelib chiqadi oltmish bo'ldimi demak mana burchak ham nima bo'ladi bu ham oltmish gradusligi kelib chiqadi sababi bir yuz saksondan bir yuz yigirmani ysak oltmish gradusligi kelib chiqdi ana endi mana bu nuqta uning o'rtasi ya'ni mana bu kesma ham a ga teng bo'ladi bu kesma ham a ga o'zi mana bu kesma ham a ga tengligi turibdi demak qanaqa uchburchak bo'ldi teng yonli uchburchak tengyonli uchburchakning asosidagi burchaklar teng bo'ladi ya'ni mana bu burchaklar o'zaro teng bo'ladi uchidagi burchak oltmish gradus bo'ladigan bo'lsa mana bu teng burchaklarning ham yig'indi demak oltmish gradusligii topish muammo bo'lmaydi sababi ularni qo'shsak bir yuz sakson gradus chiqishi kerak mana bitta burchagi oltmish gradus ikkinchi burchagi bir yuz yigirma gradus ekan ya'ni oltmish gradus bir yuz yigirma gradus bir yuz yigirma gradus oltmish gradus bo'ladi a javob yigirma to'qqizinchi savolda davom etamiz o'ttizinchi misol oxirgi misol bo'la qolsin bu video, video uchun keyin qolgani o'ttiz birdan oxirigacha ishlab qo'yamiz asoslari yetti va o'n yetti demak yetti va o'n yettiga teng bo'lgan trapetsiyaning diagonallari o'rtalar kesma uzunligini toping diagonallar o'rtalarini toshtiruvchi kesma uzunligi nima bo'ladi keling mana shu kesma bo'lyapti mana shu kesma uzunligini diagonallari o'rtalarini toshshturuvchi kesma demak uzunligini topishimiz kerak pt deb belgilaydigan bo'lsak demak pt har doim teng bo'ladi demak asoslar ayirmasining yarmiga teng bo'ladi o'n yetti ayirilgan yetti taqsim ikki bo'ladi o'n yettiga yettini qo'shadigan ayiradigan bo'lsak o'n o'ni ikkiga bo'lamiz besh bo'ladi demak shu bilan nima bo'ldi s javob bo'ldi yoki keling mayli isbotini ham ko'rib ko'ramizmi keling mayli isbotini ham ko'rib qo'yamiz ya'ni mana bu diagonalning o'rtasi bo'lsin bu ikkinchi digonag o'rtasi bo'lsin shu nuqtalardan o'tuvchi to'rt hiziqni o'tkazib yuboramiz keling asosni b buni a deb olamiz katta asosni b kichik asosni a deb oldik ana endi biz mana shu kesma uzunligini topishimiz kerak shu kesma uzunligini keling n deb belgilab qo'ya qolaylik ana endi bu nima bo'lyapti mana shu o'rta endi mana bu uchburchakka qaraylik mana shu uchburchakka qaraymiz a b s deb qo'yaman ana shu a b s uchburchakda mana bu kesma nima bo'ladi mana shu kesma nima bo'lyapti mana bu demak o'rtasidan o'tyapti va asosga parallel sababi demak ikki nuqtani tutashtiryapmiz demak parallel bo'lganligidan bu, de. bu a b s uchburchagi uchun o'rta chiziq bo'lib qoladi ya'ni bu kesma uzunligi mana shu kesmaning uzunligi nimaga teng bo'lib qoladi kesmaning uzunligi qol a taqsim ikkiga teng bo'lib qoladi a taqsim ikkiga teng ekan ana endi mana bu kesma nima bo'lib qoladi mana shu kesma mana bu kesma bu kesma n qo'shilgan a taqsim ikki nimaga teng bo'ladi shunda e, mana bu kesma endi hozir mana shu bo'yab qo'yaman mana shu kesma nima bo'lyapti bu kesma mana bu demak bu uchuni ham belgilab qo'yay demak a d deb belgilab qo'y b ds uchburchak uchun o'rta chiziq bo'lyapti ya'ni n qo'shilgan a taqsim ikki o'rta chiziq bo'lyapti o'sha uchburchak uchun nima b demak uning yarmiga teng bo'ladi bundan nni qiymatini topishimiz kerak edi demak a ani ayirish buni qilib o'tkazadigan bo'lsak b ayrilgan a taqsim ikki ya'ni o'n yetti ayrilgan yetti taqsim ikki bo'lyapti